Assalomu alaykum aziz obunachilar va yurtdoshlar. Mana bugungi video roligimiz Makka o'qiladigan stanov haqida bo'ladi. Mana Makka o'qiladigan stanovimiz samodelka yasalgan do'stlar. Stanovga qiziqqanlar bo'lsa, telefon nomeriga telefon qilib bemalol to'liq ma'lumotini olishi mumkin. Do'stlar, bu stanovimiz 1 soatda 500 kilo makkani o'qalashga qodir stanovimiz. Boshlaganimizga hali 1 soat bo'lgan yo'q. Mana do'stlar, 8 qop, 9 qop makani chiqarib qoplab qo'ydik. Yana do'stlar, mana qoplanmagani ham bor yana. Mana do'stlar, makkamiz quruq, toza makkamiz mana. Ko'rib turibsizlar. Stanovimiz makkani quruq, mana toza qilib chiqarib beradi. Mana tozaligini ko'rib turibsizlar do'stlar, toza. Stanovimiz sotiladi do'stlar. Bahosi 2,5 million so'm, kami bor do'stlar. Telefon nomeriga telefon qilib kelishlari mumkin do'stlar. Mana stanovimiz 220 volt ishlaydigan. Mana do'stlar, dvigatel. Mana stanovimiz ko'ryapsizlar do'stlar, qo'lda yasalgan. Mana bu joydan makka solamiz do'stlar, mana. Makkam shuni solamiz dog'in to'ldirib. Nargi tomonida nimasi bor? Tortamiz mana. Ni torsangiz ochiladi do'stlar. Mana ochilganda makka o'zi tushib barabanga tushadi do'stlar. Mana do'stlar, mardagini ko'rdilaring, toza, sindirgan ham yo'q. Toza qilib chiqaryapti do'stlar. Do'stlar, mana hozir ko'rasizlar ishlash jarayoni. Ishlayotganda ozgina sekinlik bor. Mana do'stlar, ishlash jarayonini ko'rdilaring. Do'stlar, bu stanovimizni arendaga ham chiqaramiz. Sizda kimda makka bo'lsa, bemalol telefon qilib murojaat qilishlaringiz mumkin. 1 tonnasi xizmati 60 ming so'm bo'lyapti hozir kunda. Olib ketib, makkangizni chiqarib, tortib 1 tonna bo'lsa, 1 tonnagacha bo'lsa, xizmati 60 ming so'm. 1 tonnadan oshiq bo'lsa, 2 tonna bo'lsa, 120 ming so'm. Do'stlar, bemalol telefon qilib qilishlaring mumkin. Faqat qiziqqanlar uchun do'stlar, bu stanovimiz.